To'lqin Hayit. Vafo malikasi. Roman. 6-kasseta. 1-yo'l. Temurbekka yuzlanarkan Mavaronnahrda taxtga egalik qilmagunimizcha tinchlik bo'lmaydi, Urbek, dedi. Oriy, rost so'zlaydirsiz. Yurtning osoyishta topmoqligi har birimizga misol suv havoday zarur. Bul xususda kengashmoq uchun chopar yubar turdim. Kelganingizdan bag'oyat mamnun men. Amir Husaynning chuvak yuzida istehzoli, ayni damda sovuq erta rutubati ko'rindi. Tashvishga hojat ne, bek? Dedi u bir parda baland ohangda. Yurt oliy himmat bobomiz ilkida bo'lgan. Biz qaroqchilik qilayotganimiz yo'qdir. Jahongir Mirzo tashvish bilan padari buzrukvoriga boqdi. Temurbekning sal qizg'ish aralash ochiq yuzida xotirjamlik muhrlangandek sobit edi. Ulzod uncha-munchaga o'zlarini oldirib qo'ymaydilar. Bu yurt oliy himmat bobomiz ilkida bo'lgan. Taxt oliyga yolg'iz da'vogar menman, deya ochiqchasiga pesh qildi. Qaroqchilik qilayotganimiz yo'qdir. Temurbek taxt oliyga siz qaroqchilardek behudaga ko'z olaytirmang demoqchi aftidan. Tashvishga hojat yo'q. Uning gapini ma'qulladi Temurbek. Qaroqchilik qilishdan ham ma'ni topish qiyin. Bir qo'g'irchoq xon saylab Mavaronnahrni ilkimizda saqlab turishi lozimdir. Jahongir Mirzo padari buzrukvorim tang holatdan qanday xalos bo'larkinlar degan xayol ila xavotir dedi. Soyabonining keyingi so'zlaridan xotirjam tortdi. Xon? Amir Husaynning tor peshonasi tirishdi. Shunday Husaynbek, Chig'atoy naslidan bir xon ko'tarmoq lozimdir. O'zingiz izhor etganingizdek, qaroqchilik bizga yarashmas. Jahongir Mirzo mazza qilib kuldi ichida. Qarmoqqa ilindi o'z og'zidan. Padari buzrukvorni gol deb xayol qilgandi o'zicha. Temurbek temirni issig'ida bosdi. Yaqin orada qurultoy chaqirsak ne dersiz? Amir Husayn hali imkon bor ekan degan o'yda men rozidir men, dedi shalvirab. Qishga yaqin qolgan, ammo hali havo issiq. Bir hisobda shunsiga ham shukur. Dalalarda hosil mo'l, dehqon zoti rizq ro'zini yig'ish bilan ovora. Temurbek tepalikdan oltinrang dalalarga havas bilan boqdi. Yurt tinch bo'lsa, erta kech elning farovonligini o'ylashdan boshqa tashvishing bo'lmasa. O'shar kunlar kelarmikin? Samarqand tosh yo'lida oq, jigar, ko'k tusli, katta-kichik, oriq semiz ot mingan yo'lovchilar, ketma-ket cho'zilgan tuya karvonlarning ajabtovur mayin qo'ng'iroq ohanglari, tuyoq tovushlari, odamlarning g'ovur-g'uvur so'zlari quloqqa chalinadi. Oqar mavzesida chodir tikdi. Ko'kbuloqdagi voqeadan so'ng navkar zotini xonadonlarda kun kechirishlari bekor etilgan. O'shanda subhidam edi. Temurbek barvaqt turib bomdod namozini o'qigan, atrofga razm solib xayolchan o'tirardi. Qushlar sho'x-sho'x chug'urlab, bulbullar mayin sayrab, g'ir-g'ir shabada esib turgan havasli lahza. Toza havo tanni yayratadi. Sharq osmoni qizg'ish tus olgan, undan yuqori och siyoh rangda. Moviy samoda zuhro yulduzi bir tomchi oltin ko'z yoshday miltirab, xayolni o'ziga tortadi. Ot dupuri xayolni buzdi. Qora kamzul, qizg'ish ko'ylakli ayol otni ariq tomon yetaklab ketmoqda edi. Temurbekning oriyati qo'zg'adi. Erkakning ishi-ku bu. Yo, erkagi yo'qmikin? U yasovli yigitlarni chaqirib, ayolning erini zumda huzuriga keltirishini so'radi. Qanaqa er u? Ojizasiga zug'um o'tkazishdan orlanmaydimi? Yoki ori yo'qmi? Yasovli yigitlar mo'ylovli devday yigitni oldilariga solib haydab kelishdi. Assalomu alaykum, amirim. Temurbek alik olarkan unga boshdan oyoq razm soldi. Binoydek yigit. Odobi ham joyida ko'rinadi. Nechun zavjangizni ot sug'org'ali yo'llaysiz? Ot sug'ormoq erkak kishining vazifasi erur. Yigit unga tik boqdi.
ot boqish ham, suv orish ham er kishining vazifasi ekanini bilaman. Ammo uyimda 4 navkaring tushibdir. Ularning niyatini bilmasman. Shul boisdan jufti halolimni ot sug'ormoqqa yo'llab, uydagi 2 bo'ydor qizimni qo'riqlamoq istadim. Temurbek xijolatdan duv qizardi. Rost so'zlaydi. Badkor navkarlardan har nimani kutish mumkin. Xo'p, dono yigit ekansan. Bu tadbiring menga ma'qul. Ijozat senga. Borib yumushlaringni bajar. Navkarlarimga ayt, tezda huzurimga kelishsin. Yigit bosh egib ta'zim qildi. Temurbek yasovullarga buyurdi. Barcha navkarlarni qishloqdan olib chiqing. Dalaga chodir tiksinlar. Quyosh tik kelib kun qiziy boshladi. Qobilshohni izlab ketganlardan hali darak yo'q. Nog'ora gumburlaydi. Doshqozonlarda ovqat biqirlab qaynaydi. Navkarlar keng maydonda ot surishmoqda. Temurbek qizi Tog'ayshoning ot ustida tik turib, chapdaslik bilan qilich o'ynayotganidan zavqlandi. Qizi tushmagur juda shaddod. Quralay ko'zlari moviy dubulg'a ostidan o'tdek chaqnaydi. Xushbichim yuzida nim tabassum. Ikki nafar navkar unga nayza o'qtaldi. Ularga teng kelish qiyin. Erkatoylik ketmaydi jangda. Hay shaddod qizalog'a. Tog'ayshoh egarga o'rnashib o'tirdi. Jangda qay holatda bo'lmasin, muvozanatni yo'qotmaslik va har bir holatdan ustalik bilan foydalanish. Chaqqon harakat ila dushmanga qaqshatqich zarba berib, qiyin vaziyatdan beshikast chiqib keta bilish bosh masala. Jon degani ikki nafas orasida turuvchi nozik xilqat. Tahlikali onlarda bir lahza faromush bo'lsang, bu noyob gavharni sendan olib qo'yadilar. Shaddod farzandining dadilligidan faxrlangan, shu bilan birga uning biror shikast yeb qolishidan cho'chib, yuragi zada bo'layotgan Temurbekning butun fikri zikri musobaqaga qaratilgani bois ortdan kelayotganlarni sezmadi. Otada, ota jigari uchun yonadi, istirob chekadi. Lozim bo'lsa, jonini jabborga beradi. Farzand o'z eting. Barmog'ingni tishlasang og'riydi. Barmoq farzanding. Uning oh degani yuragingni teshgani. Farzand ohini eshitmasin hech kim. Tog'ayshoh qo'llaridagi qilichlarni baland ko'tarib zarb urdi. Havo zirilladi. Temurbek Mamatni ko'rib jilmaydi. Bul farzandi arjumandimiz 40 qizlar birla bahsga chiqmoqni ixtiyor etganga o'xshaydir. Shu yoshda ikki navkarni otdan qulatibdimi, ko'z tegmasin. Amirim, 40 qizlardan a'loroq iqbolli bahodir bo'lishiga ishonaman uning. Tog'ayshoh yugurib kelib, padari buzrukvoriga ta'zim etdi. U kishilar ko'z o'ngida xansirayotganligini, zo'rqqanligini bildirmasligi uchun kalta-kalta nafas olar, amir qiziga xos bahodirona kayfiyatda turishga tirishardi. Egnidagi jangovar kiyim o'ziga yarashgan, yuzlab o'tkir nigohlar mittigina pahlavonga bolalikcha ma'sumona jilmayish, ichki havas, erkak qarash bilan boqardi. Temurbek ham uning sal bo'g'riqqan oqish nipushti rangiga zimdan nigoh tashlarkan, har bu zarb ilmi havosiga havasingiz baland ko'rinur, dedi maqtov aytish o'rniga biroz ranjigan bo'lib. Ustozingizning ham tabi baland ekan. Padar buzrukvorning maqtovni unchalik xushlamasligini Tog'ayshoh yaxshi biladi. O'ljoy Turkon og'a bu to'g'rida unga ko'p gapirgan. Hozir uni maqtov emas, ulzotning fikri ko'proq qiziqtiradi. Sezib turibdi va angladiki, oliy himmat amir uning ustozidan mamnun. Muhtarama O'ljoy og'ochimning saboqlari zoyi ketmaganidan benhoya xursandman, padara buzrukvor. Tog'ayshoh ko'zlarini yerdan uzmadi. Temurbek erkatoy qizining xushkamolidan mamnunlik sezdi. O'ljoy Turkon og'a unga til borasidagi odob axloqni o'gay ko'rmabdi. Nasib etib yuz ko'rishsalar ul muhtaramaga tashakkurni izhor etadi. Ustozingizdan boshqa saboqlar ham oldingizmi? Sinamoq ohangida so'radi Temurbek. Ul muhtarama bekachim ilm adab, hindasa, jo'g'rofiya va moziy sir asrorlardan ham tashna tilimning dashlarini obu hayot ila chaman etdilar.
chuchuk tilda javob qildi tog'ay shoh. Tiriklik maqsad ila ziynatlanur. Tog'ay shoh ilmoqli gapning ma'nosini darhol mushohada etdi. Ulzotning bu shijoatingizda maqsad nedir? Maqsadingiz bormi deya qiziqayotgandan darak edi. Ilonning post tashlashdan maqsadi tiriklikdir. Mamat bu so'zning ma'nosiga yetmadi. U ko'p o'qimagan. Ko'p o'qimaganligi bu yerda pand berdi. Bir kun tog'ay shohdan bu to'g'rida albatta so'rab bilib olarman deya ko'nglidan o'tkazarkan ko'zining qarosi suyukli farzandi Zafarbekni ham shunday dono va bahodir etib tarbiya qilishini ko'ngliga tugdi. Temurbekning yashin nigohida mamnunlik quyoshi yuz ko'rsatdi. Ul zoti muborak qul hoji Ahmad boboyingizdan nur yog'ilib tur qalbingizga. Anal haqning ma'nosini bilmas nodon. Tog'ay shoh ta'zim bajo iladi. Dono kerak bu yo'llarda poki mardon. Temurbekning qalb kabutari qiziqish vodiysi tomon talpindi. Fir'avn Qorun shayton so'zin mahkam tutdi. Bul sababdan yer yorildi, ani yutdi. Tog'ay shoh ham javob otini qamchiladi. Muso Kalim nosiq bo'lib so'zlar aytdi. Quloq tutmay ul ikkisi bo'ldi murdor. Bahsning qizayotganidan bahrolayotgan Temurbek suyukli qizining shashtini sindirishni istamadi. Gunohinga tavba qilib yig'lab yurg'il. Ketarman deb yo'l boshiga borib turg'il. Tog'ay shoh bir nafas tin oldi. Yuziga qizillik yugurdi. Mamat uni mag'lub holda ko'rishni istamasdi. Bo'la qol qizaloq, miyangni ishlat degan to'pori uyda joyida debsindi. Tog'ay shoh ikki qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Uzrimni qabul qilg'aysiz, padara buzrukvor. Tabarruk poyi ostonangizda sizga qarata sen aytish menga og'irlik qilur. Mamat yana tushunmadi. Nima demoqchi bu? Uh, shaddod qiza. Temurbek oq ro'molchasini silkitdi. Davom eting. Mingta behuda sizdan bitta sen kalomi afzal. Tog'ay shoh o'ziga qarab turgan nigohlarga boqdi. Izim bo'ldi. Ona qizim, so'zlang. Dalda berdi Mamat. Ovozlar jo'r yangradi. So'zlang, oppog'im. Tortinmang, ona qizim. Tog'ay shoh atrofda turgan xayrixoh odamlarning sazasini o'ldirishni istamadi. Lekin baribir padariga qarata senni ishlatishga tili bormadi. Ketganlarni ko'rib siz ham ibrat oling. Ibrat olsangiz 70 yeringiz bo'lar gulzor. Temurbek qizining o'ziga nisbatan hurmatidan ich-ichidan suyungan bo'lsa-da, Yassaviydek ulug' shayxning purma'no satrlari ko'z o'ngida buzib talaffuz etilganidan andak ranjidi. Shayx mashoyix ruhini bezovta etish ko'zi ochiqlar uchun gunohi azim. Uning oldida u kim? Xudoning quli, nochor bandasi Temurbek. Buni eshitganlar olam boshiga g'avg'o solishlari. Temurbek shayx hazratlarining satrlarini buzib talqin etishga izin bermoqda. O'z obro'sini hazrati oliy lutfidan ustun qo'ymoqda deya g'avg'o soladilar. U qizining hilol oy nuridek bokira yuziga boqarkan, yo'q. Bul go'dakdan nolish, ranjish behuda degan fikrda to'xtadi. Va dedi. Begoyim, menga bo'lgan bunchalik yuqori izzatingiz uchun minnatdorman sizdan. Ammo bundan so'ng hatto podsholar huzurida ham shayx hazratlarining so'zlarini buzib aytmang. Buning foydasidan ziyoni ko'pdir. Salqin shabada esdi. Oppoq paxtalarini titib-titib, shisha zangor osmon ravoqlariga ilib qo'yganga o'xshaydi. Bulut yig'ila boshladimi? Yomg'ir yog'ishi ehtimoldan xoli emas. Qobil shohni olib kelishyapti. Yasovulning ovozi eshitildi. Qurultoyni kim ochadi? Temurbekmi? Amir Husaynning jahli chiqdi. Uning ota-bobolariga faqat Kesh viloyati tegishli.
Butun Chig'atoy ulusi esa unikidir. Chig'atoy taxti ham uniki bo'lishi kerak. Qobil shohni oq o'tovga olib kirdilar. U barvasta gavdali, mo'g'ul ko'z yigit. Bug'doy rang basharasidan ma'no o'qish qiyin. Yog'ochga o'xshash yuzini oftobga tutib ko'rsangiz, biror ma'no o'qiy olmaysiz. Amir Husayn qo'g'irchoq xonvachchani itidan ham yomon ko'rsa-da, hozir chini tishiga qo'yishga majbur. Mavaro'un nahrlik bilan turkistonliklar podshohlik qonunlarini Allohning kalomi deb bilishadi. Yoso va Yusunning jodusida sehrlanib qolishgan. Ularni bir gapga ko'ndirish qiyin. Bir chiziq chizib, shundan o'tsang iymoning buziladi desangiz bas. Undan o'tish u yoqda tursin, yaqiniga ham kelishmaydi. Taxtga faqat Qobil shoh munosib emish. Oq o'tovdan yasan tusangan bir guruh kishilar chiqishdi. To'g'ridagi katta oq o'tovning oldi ochilib, oltin kumushdan yasalgan taxt o'rtaga qo'yildi. Guldor kigiz poyandozlar yerga to'shaldi. Qalin oppoq kigizni o'tov oldiga yosib qo'ydilar. Nog'ora, surnaylar chalinadi. Chor atrofda g'ala g'ovur, kulgi, qahqaha yangraydi. Osmonda qushlar charx urar, dosh qozonlardan oppoq bug' ko'tarlar, oshpazlarning qo'li qo'liga tegmas, dalaning chetida qassoblar uymalashib yurishadi. Bugun qancha novoz, qancha qo'y va qancha ot so'yiladi. Biroq hisobini bilmaydi. Oqsoqollar xon taxtga o'tirayapti. To'y to'ydek bo'lsin deyishdi. O'to atrofida balxlik, xurosonlik, xorazmliklarni barcha el-u ulusning asilzoda vakillari qo'l qovushtirib turar. Amir Husayn balxlik asilzodalar qurshovida qomatini tik tutgan holda atrofga o'g'rincha nazar solar. Qarama-qarshi tomonida turgan Temurbekka, uning yonidagi oppoq kiyingan Mo'ysafetni kuzatar, ularning suhbatlariga qiziqib quloq tutar edi. Durchxonni Amir O'ljoy tu aperdi boshlab keldi. Amir ancha keksayib qolgan. Keyingi 5-6 yil ichida tez qaridi. Moshkichiri soqolli qordek oq tusga kirdi. Qisiq ko'zlari xiralashdi. Lekin gap so'zlari o'sha-o'sha. Donama-dona gapiradi. Shoshilmaydi. Hamma jamul-jam bo'lgach, karnay-surnay, nog'oralar ovozi tindi. Samarqandlik bolalar, chollar ham davraga yaqin kelishdi. Davrani kim ochadi? Nigohlar goh Temurbekka, goh Amir Husaynga qadaldi. Har ikkisi ham elda taniqli amirlardan. Xalqqa qolsa davrani biror oqsoqol ochgani ma'qul. Bu yurtda qadimdan udum shunday. Kattaning oldida yosh yigitning bilag'onlik qilishi uyat. Xoh shoh, xoh gado bo'lsin, nuroniy oldida izzatini bilishi kerak. Bu davra saroy yoki qal'a emas. Davra xalqniki. Xalq uchun oqsoqolning hurmati har narsadan baland va yuksak. Amir O'ljoy tu aperdi bu udumni biror bir davrada buzilganini ko'rgan emas. Ammo u hurmat yuzasidan avval Temurbekka, so'ng Amir Husaynga boshlaymo degan savol nazari bilan boqdi. Temurbekning beg'ubor ko'zlarida keksa amirga nisbatan o'zgacha mehr zohir edi. U sizga izin berish bizga uyat degan ma'noda qaradi. Amir Husayn ikki o'rtada bo'layotgan muomalani nazardan qochirmay kuzatarkan, qurultoyni Amir O'ljoy tu ochayotganidan ranjib tursa-da, kishilar ko'z o'ngida qalbidagi norozi holatni bildirib qo'ymaslik uchun tirjayib qo'yardi. Amir O'ljoytu aperdi davraga bir ko'z yugurtirgach, yengil tin olib, Qobil shohga qaradi va "Bu zotni taniysizlarmi?" deb so'radi. "Taniymiz." Davra orasidan bir ikki ovoz yangradi. Amir O'ljoytu Qobil shohning yoniga keldi. "Nasl nasabingizni, o'zingizni elga taniting, botam?" Qobil shohning savugan nog'oradek do'rillagan ovozi ko'ngillarni og'ritib qitiqladi. Men kim Qobil shoh, o'g'lon ibn Xoqon Durjixon, ibn Ilchigdoy, ibn Duvaxon, ibn Chig'atoyxon, ibn Sohibqironi Azam Chingizxon durmen. Bu zoti olini xonlik masnadida o'tkazishga rozimisizlar? Boyagidek yengilgina hayqiriqlar yangradi. Rozimiz.
Rozimiz. Qobilshoh ahli jamoaga bosh egib ta'zim qildi. Minglab qora ko'zlar Qo'g'irchoq xonga istehzo aralash qarar. Kechagina sayoq yurgan kimsaning bugun xonlik masnadiga o'tirganidan ajablanishar. Bu kajraftor falakning buqalamun o'yinlardan biri ekanligini his etib turishar va shu barobarida bunga omonat voqea sifatida qarashardi. Qadimgi urf-odat bo'yicha barcha oqsoqollar, amirlar u ahli jamoa 9 bora tiz cho'kib, unga sodiq ekanliklarini izhor etdilar. So'ng uni oq kigizga o'tkazib, 3 bora ko'tarib qo'ydilar. Quyosh yuzini bulut to'sdi. Qo'rg'oshin nusxa soya kunning ko'ziga sovuq to'r tashladi. Etni junjiktiruvchi izg'irin shamol esdi. Tosh yo'l sirpanchiq. Kechagi yomg'irni ayting. Tinmay yog'diya. Bu yil ser yog'in keladi-yo. Mullaning bismillosidan ma'lum. Uchqur otlarning nag'allari kulcha toshlarga urilib, ajib tovur taraqlaydi. Mamat arava yonida otini jadal haydab borar. Oq o'tovli arabada tirsagi bilan qizg'ish lo'la bolishga yon boshlagancha qandaydir kitobni berilib o'qiyotgan Temurbekka o'qtin-o'qtin nazar solardi. Amir ko'p va xo'p o'qiydilar. Moziy oyna. Bu oynaning javohirlarini terib olgan kishi hayotda qiynalmaydi, deydilar ko'pincha. Ot o'ynoqlab kishnadi. Tog'ayshoq unga yaqin kelib qolgandi. Bekachim, labbay mamataga, orqada qolib ketdingiz? Egar bo'shab qolgan ekan, ayilni tortdim. Bu odatingiz maqtovga sazovor. Haqiqiy chavondoz ayilni doimo mahkam tutadi. Tog'ayshoq ham padari buzrukvor kabi maqtovni xush ko'rmaydi. Mamat keyingi so'z ortiqcha edi deya o'ylarkan, ota-bola suhbati esiga tushib, gapni o'sha yoqqa burdi. Bekachim, sizdan so'ramoqchi edim. Nimani? Tog'ayshoqning momiq yuzida hayrat surati ko'rindi. Siz ilonning po'st tashlashdan maqsadi tiriklik dur dedingiz. Sodda akangiz buning ma'nosini chaqolmadi. Xolva-ku bu, bekaka, shaddod javob qildi Tog'ayshoq. Ilon po'st tashlasa o'ladi. To'g'ri bekachim, siz uchun xolva. Mamat aravadan ortga qolmasligi uchun otini jadallatdi. Chu jonivor, chu. Ammo biz kabi omo odamlar uchun bu go'yoki sirli jumboq. Jumboqning sirini yechish oson, mamat aka. Qanday? Xurjuningizga qoplab kitob solib yursangiz bas, ilmingiz kundan kun oshib boradi. Shaddodsan, akaning bek qizi. Jahongir Mirzo otining jilovini tortar ekan Tog'ayshoqga tanbih berdi. Shaddodlikdan yiroq yuring, og'ochim. Aka begi degan hurmatingiz bor el orasida. Mamat sabri chidamay gapga qo'shildi. Begoyim to'g'ri aytadilar. Biz kabilar kitobni ko'p o'qimoqlari kerak. Siz og'ochingizning tabini behudaga xira qilmang, Mirzo yigit. Huzorga yetgach karvon to'xtadi. Otlarga dam berildi. Baland adirlik yonbag'riga o'ta-o'ti kelib, bu kechani shu yerda o'tkazadigan bo'ldilar. Tongda Soli saroydan chopar keldi. Qizg'ishga moyil, ingichka mo'ylovli yigit xansirab nafas olarkan keng yelkalari tez-tez ko'tarilib tushar, yupqa lablari bilinar-bilinmas titrar edi. Uni to'xtatmay Temurbek o'tovga olib kirdilar. O'tov ichi issiqqina, xushbo'y gulob hidi dimoqqa uriladi. Oyoq ostida gulli ko'kimtir kigiz. Temurbek ikki qavat shohi ko'rpacha ustida yonboshlab yotganicha Qur'oni Karimni tilovat qilayotgandi. Choparga ko'zi tushgach, kitobni yonidagi qizg'ish baxmal g'ilofga solib, ilgakka osdi. Amir Husayn o'rnashdimi? O'rnashdi. Bizga bir noma yubordimi? Yo'q, amirim, yubormadi. Yo'lga chiqqaningni ko'rdimi? Ko'rdi. Asirlarni qo'yib yubordimi? Yomon xabar keltirdim. Amir Iskandar o'g'lonni bul yorug' dunyodan mahrum etdi. Temurbekning ma'nodor nigohi qoraydi. Bu ne shakkoklik? Soli saroyga borgach taftish o'tkazib, so'ng qo'yib yuborurmen degan edi-ku. Mamatning nafasi ichiga tushib ketdi. Xunuk voqea. Bu yaxshilikdan nishona emas. Ikki amir o'rtasiga sovuqlik tushsa, Mavrovun nahrida tinchlik bo'lmaydi.
Shahrisabz tongi. Moviy osmon beg'ubor qalblar bilan tutashadi. G'ishtin uylar, endigina barg yozayotgan katta-katta daraxtlar ortidan sharq tomondan ko'tarilayotgan quyosh ko'k etaklarni alvon rangiga bo'yamoqda. Darvoza ostonalari oynadek tozalangan, biror joyda, biror yerda gard ko'rmaysiz. Hali ham spur sidirni davom ettirayotgan bitta yarimta kelinchak qizaloqlar ko'zga tashlanadi. Kelinchaklarning egnida qomatiga mos zarbob kamzul, boshlarida hoshiyalari uzun ipak oq shohi ro'mol. Qizlar qizg'ish shohi ko'ylak kiyganlar. Qoshlariga o'sma qo'yib, tim qora ko'zlariga quyuq surma tortganlar. O'choqlarda non yopilmoqda. Quyoshga o'xshash non. O'zi ham tandirdan quyoshdek qizarib, yaltirab nur sochib chiqadi. Non hidi. Non hidi chor atrofga yoyiladi. Toshbobo Mehtar Shahrisabz darvozasi tepasidagi ayvondan turib, shaharni kuzatarkan ana shu xayollar bilan band edi. Pastda turgan zarbob to'nli kishi, shahar qutvoli xabarchisi, "Boshlang Mehtar!" deya qichqirdi. Toshbobo Mehtarni Temurbekning o'zi karnaychi va nog'orachilarning yetakchisi etib tayinlagan. Shaharda karnayni undan o'tkazib sayratadigan kishining o'zi yo'q. Karnayini nog'ora ohangiga jo'r etganda bulbul ham tinadi deydi odamlar uning haqida gap ketganda. Qayerda to'y, sayil, bazm boshlansa darhol uni chorlaydilar. Kamsiqum Mehtar xoh cho'ponning, xoh boyning to'yi bo'lsin, karnayini qo'ltig'iga qisib, aytilgan joyda belgilangan vaqtda hozir nozir turadi. Davralarda Temurbekning Mehtari kelibdi degan ovoza tarqalib, faqirlar suyungandan suyunishadi. Boshi osmonga yetgan to'y egasi o'zini qo'yarga joy topolmay qoladi. Butun shahar ahlini Toshbobo Mehtarning xonishi Navruzga chorlaydi. Mehtar shahar markazi tomon oshiqayotgan yosh qariga, ularning bayramona liboslariga boqarkan, xabarchining "Boshlang Mehtar" degan xitobidan ko'ngli tog' kabi ko'tarildi. El uchun joningni jabborga bersang arziydi. Seni bor qiladigan ham, yo'q qiladigan ham shu el. Necha yildirki shu elning ko'nglini olib, rizq ro'zini terib yuribdi. Bugun kimsan Temurbekning Mehtari. Xalq orasida o'ziga yarasha obro'si, izzat hurmati bor. O'tayotgan umridan nolimasa ham bo'ladi. U karnayini bir ikki pufladi. Shunchaki puflamadi. Ichki bir mehr, ishtiyoq bilan pufladi. Shu bir tirsak yog'och orqasidan kun ko'rayotgan, izzat obro' topayotgan ekan nechun sozini ardoqlamasin. Bandaki egasining berganini qanoat, sabr toqat bilan ardoqlar ekan undan da baxtli odam bo'lmaydi. Bir lahzadan so'ng Navruz tongi kuyi yashil shahar uzra ohista qanot qoqa boshladi. Qalbning nozik nuqtalarini nozik-nozik chertuvchi jozibador kuy bu. Xo'v, ana u baland g'adir budur ko'k tog'lar qo'ynidan otilib tushayotgan oppoq shasharaning shovullashlariga, yashil shaharning beg'ubor osmoni uzra charx urayotgan qaldirg'ochlarning mayin tovushlariga, keng bog' rog'lar, yastanib yotgan dalalar qo'ynida kezib yurgan bahor shamoli ovozlariga uyg'un va hamohang bo'lgan dilbar musiqa bu. U odamlarni bayramga chorlaydi. Bolaning ko'ngliga shodlik soladi. Bemorning lablariga tabassum hadya etadi. Ana, bemor boshini ko'tardi. Tashqariga qarab, shu kunlarga yetdim. Xudoga shukr. Bormisiz, Mehtar buva? Dedi baralla tovushda. Uning yonida o'tirganlarning yuzlarida bahor quyoshining qirmiz jilolari aks etdi. Yog'och naqshli darvozadan chiqqan momo ham boshidagi yangi shohi ro'molini to'g'rilab, yasanib olgan nevarasini yetaklagancha shahar markazi tomon oshiqyapti. 6-kasseta, 1-yo'l tugadi.